Добрый вечер hammalarga. Hamma selfi olayotganlar shera. Va hamma internetga chiqayotganlar shera. Hamma mototsikl haydayotganlar shera. Mototsikl oxiri shunday tugaydi-da. Kechlar uchib rasmga tushayotganlar hammasi shera. Mana biz ham shera. Yo, man yaqinga qizimni olib ketaman. Yana vrach aytdi, уже ketasan dedi. Man xursandman. Xudoga shukur. Boshqa kelmaygin bu yerlarga. Но, remont qilinayotgan bo'lganda qayerlargadir. Xudoga shukur. Vrach yotgan joyiga